Xo'p, o'rtoqlar, hammamiz kutgan Shota Rustaveli ko'chasi ochilibdi va metrobus yo'li ham ochilibdi. Endi bu yo'lni metrobus deysa meni kulgim qilyapti-da, to'g'risi. Chunki men metrobus qanaqa bo'lishini ko'rganman. Metrobusdan bir necha yillar davomida foydalanganman-da, chet el davlatida. Masalaga endi aytib bering, metrobus qanaqa bo'lishi kerakligini. Birinchisi oti bilan o'zi metro bus deb turibdi. Xuddi metroga o'xshab birinchi bekatdan ikkinchi bekatgacha hech qanaqa to'siq bo'lishi kerak emas. O'zini yo'liga ega avtobus, bus. Ya'ni avtobus harakatlanishi kerak shu yo'ldan. Endi buni qaranglar. Birinchisi mana chorraha. Chorrahani kesib o'tyapti metrobus. Qanaqasiga chorrahani kesib o'tish kerak emas bu bir. Ikkinchidan bordyur, 20-30 santimetrlik bordyur. Bunaqa bordyur bo'lishi kerak emas. Bu kamida 2-3 metrlik to'siq bo'lishi kerak. Bu metrobus yo'liga hech kim kira olishi kerak emas. Na mashina, na piyoda, na boshqa hokazo hech kim kira olishi kerak emas bu yo'lga. Bu yerda hech qanaqa xavfsizlik anaqasi yo'q. Tushunasizlarmi? Metrobusda mana masalan Istanbul shahrida metrobus bor, adashmasam 100 kilometrdan oshuv, Beylikduzdan So'g'anli Chashmagacha metrobus yo'li. Bu yerda 80-110 tezlikda harakatlanadi metrobus. Ya'ni avtobuslar, faqat gaz tormoz. Boshqa hech qanaqa chorrahalarga, mana piyoda, mana fakt mana. Mana shu piyodalar hozir mana shu yerda kesib o'tyapti. Hech qanaqa piyoda mana endi bittasi. Ko'rasizlar, piyodalar kesib o'tish kerak emas. Qanaqa qilib o'tdi bu harakatlanadi bu yerdagi avtobuslar. Bu piyodalarga ham xavf soladi. Avtobus shofirlarga ham, ichida ketayotgan yo'lovchilarga ham hammaga xavfli bu narsa. Bunaqa bo'lish kerak emas. Siz shuncha energiya, shuncha pul, mablag' shundoq havoga uchib ketibdi. Metrobusni qatga qursa bo'lardi. Meni fikrim, metrobusni mana Tapovichdan Yangi O'zbekistongacha qarab qursa bo'lardi. Bemalol mana 3-4 metrlik to'siqlik qilib, balandligi bir ostanovkalar, ya'ni bekatlarning orasida hech qanaqa svetofor yo'q, to'xtovsiz 80-100 tezlikda harakatlanadigan qilib mana o'sha yo'lga qursa bo'lardi. Bu metrobus emasda, bu shunchaki avtobuslar yo'lakchasi bo'libdi.